Jahon va O'zbek shou-biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirgan qiziqarli foto va videolarini e'tiboringizga havola qilamiz. Yulduz Turdiyeva to'ng'ich farzandi Mehrojning tug'ilgan kunini nishonladi. Raqqosa Parizoda oilasi bilan Vietnamda hordiq chiqarmoqda. Xonanda Afruzaning Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ylab sayohati davom etmoqda. Xonanda kuzatuvchilarga Amerikaning diqqatga sazovor joylaridan reportajlar tayyorlab kelmoqda. Xususan u muzeydagi Tun filmi suratga olingan mashhur muzeyga bordi. Xonanda Shahzoda o'g'li Xalid bilan Italiyaning Milan shahridan ko'rinish berdi. Xonanda Dilfuza Rahimova turmush o'rtog'ining tug'ilgan kuni bilan tabriklab, samimiy tilaklarini yozib qoldirdi. Aktrisa Rayhon Asadova kuzatuvchilarga yangi surati bilan ko'rinish berdi.